Hammaga assalomu alaykum, qizlar. Mani zakazlarim keldi. Judayam zo'r narsalar keldi. Mana, har doimgidek shunaqa Novicdan набор idan har doim qizlarimiz olyapti. Mana bu safar ham Novich набор larimiz keldi. Мужской shunaqa Possesslar, Lusiyalar, mana женский Possess, keyin мужской mana bunaqa Mister Jardani, Jardani Gold shunaqa gellar keldi. И shunaqa Miss Jardanini шариковый dezodorantlaridan keldi. Keyin mana bunaqa Divani judayam zo'r. И Love Potion для тела kremlari. Bunaqa подводка larimiz, жидкий подводка. Jardanidan shunaqa zo'r zo'r pomadalar keldi. Hozircha uni ochib ham ko'rsataman. И наличие da mana долгожданный pudralar bor. Kimga kerak bo'lsa, keyin mana shunaqa zo'r тоналка ham bor. Матовый finish qilib beradi. Umuman, terlasanglar ham даже ketib qolmaydi. Mani SPFkasi ham bor. O'zim ham именно shuni ishlataman. Keyin shunaqa карандашевый подводка larimiz bor. Yuz teradiganlarimiz keldi наличие ga, qizlar. Ko'pchiliklar so'ragandi. Уже ko'plar zakazlarini olib ketdi ham. И наличие da ham bor. Mana bunaqa SPFkalarimiz ham bor.